bir xalqning yuragi uning tili. Bizning yuragimiz o'zbekcha uradi. Keling, bu yurak zarbini birgalikda nishonlaymiz. Alla bo'lib qulog'imga kirgan tilim, g'azal bo'lib sabog'imga ingan tilim, gullab yashnab ko'z-ko'z etding jamolingni, dilim yayrar ko'rib husnu jamolingni. Zargarimsan, gavharimsan, so'zimsan. Oq qorini tanitguvchi ko'zimsan, pok tuprog'im, rizqi ro'zim, tuzimsan. O'zbek tilim, ona tilim, o'z tilim, o'zbek elim, ona elim, o'z elim. Dunyoda eng buyuk muqaddas so'zni shu tilda aytganim uchun baxtliman. Yurak mahsalining ochqichi sensan, sening borligingla men qudratliman. Assalom tilimning shaydolariga, assalom elimning shaydolariga, assalom onadek tilni sevguvchi, assalom dilimning shaydolariga. Bobolarim ruhi shod bugun, ona tilim qadri ko'p baland. O'z tilini e'zozlab bugun boshi bo'ldi yana sarbaland. Men yerlarkim bulbul kalomim, o'zgarmaydi yaxlit hamisha. Ammo sho'rlik to'tining holi o'zgarardi taqlid hamisha. Ona tilim, sen borsan shaksiz. Bulbul ko'yim she'rga solaman, sen yo'qolgan kuning shubhasiz, men ham to'ti bo'lib qolaman. Dunyolarni lol aylagan ona tilim. Azizdirsan onam yopgan shirin nonday. O'zing xushbo'y, o'zing xushro'y, o'zing so'lim. Asragayman seni abad shirin jonday. O'zbek tili millatning faxri, xalqning madaniy merosi va birlik ramzidir. Muhtaram prezident ta'kidlaganlaridek, milliy til har bir madaniy xalqning tarixi, o'zligini, ruhiy ma'naviy dunyosini o'zida aks ettiradigan tengsiz boylikdir.